Assalomu alaykum, efirda hafta ichida informatsion dasturi, studiyada Egamnazar Abdulboqiyev. Yaqin daqiqalar ichida hafta davomida Toshkent kimyo texnologiya institutida bo'lib o'tgan voqea va hodisalar rivoji bilan tanishtirib o'tamiz. Toshkent kimyo texnologiya institutining 2 nafar talabasi O'zbekiston JTL kompaniyasining stipendiyalari dasturi g'olibi deb topildi. Shuningdek, 17 nafar talabamiz O'zbekiston JTL zavodida amaliyot o'tash imkoniyatini qo'lga kiritdi. Toshkent kimyo texnologiya instituti talabalari uchun qishki ta'til muddatlari tasdiqlandi. Batafsil jadval bilan tkti.uz rasmiy sahifamizdan bilib olishingiz mumkin. Atoqli olimlar hamda Ibrohim Yusupov nomidagi stipendiyalar sohibi va sohibalari aniqlandi. Toshkent kimyo texnologiya instituti rektori Botir Usmonov Shukurullayevich boshchiligidagi delegatsiya Vengriyaning Debrecen universitetiga tashrif buyurdi. Toshkent kimyo texnologiya instituti korrupsiyaga qarshi kurashish kompleks nazorat tizimi boshqarish bo'limi tomonidan 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuni munosabati bilan oliy ta'limdagi korrupsiya eng oliy jinoyat mavzusiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya institutining professor-o'qituvchilari Uchtepa tumanidagi 116 maktabda master-klass o'tib berdilar. Shayxontohur tumani adliya bo'limi davlat xizmatlari markazi xodimlari Toshkent kimyo texnologiya institutiga tashrif buyurdi. Toshkent kimyo texnologiya institutiga Kuban davlat universitetidan delegatsiya tashrif buyurdi. Toshkent kimyo texnologiya institutining talabalar turar joyida kafedra kunlari doirasida bir qator tadbirlar bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya instituti xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikdagi qo'shma ta'lim dasturlarini muvofiqlashtiruvchi bo'lim tomonidan hamkor xorijiy oliy ta'lim muassasalari va xorijiy investorlarni ishlab chiqarish va ta'lim integratsiyasini ta'minlash bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Toshkent kimyo texnologiya instituti xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda qo'shma ta'lim dasturini muvofiqlashtirish bo'limida 12-19 dekabr kunlari xorijiy professor-o'qituvchilar stajirovkasi tashkil etildi. Toshkent kimyo texnologiya institutining talabalarni turar joy bilan ta'minlash ishlarini muvofiqlashtirish bo'limi fakultet dekan muavvinlari bilan hamkorlikda ijarada yashovchi talabalar sharoitlarini o'rganmoqda. Toshkent kimyo texnologiya institutining talabalar turar joyida kafedra kunlari doirasida mahorat darslari bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya institutida Toshkent 2-chi zamonaviy bilimlar xalqaro kongressi bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya institutida talabalar teatr studiyasining institut bosqichi o'tkazildi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.